yazmışmış. Nə məcür hadi qoyurasan deyisilər. Nə məcür hadi əsl orasan deyisilər. Sizə xidmət kim qıldı mə? Bu adam özü üçün Abid Asamov, qur Abidjon olub gəldi, Asamovla. Lakin ona verilən nemət idi o, Xudanın neməti idi o. İnsan öz özüdən tikuvçu ola bilməydi. Allohdan beamr tikon kirmaydi, Allohdan beamr dallol bo'lmasa. Ey musulmonlar, Allohdan sizlarning aqlli bo'lsalar, internet boshida o'tirib yozayotganlar, menga savolimga javob beringlar. Shunchalik Allohdan ustunmisizlar, shunchalik o'limni tan olmasdan yashash mumkin. Yozlar o'lmaysizlarmi? Litsenziya berilgan bizlarga o'lmaysizlar deb. Men shunga hayron qolaman. Ya o'lgan deb ketidan bemalol gapirilyapti-da. Nima nima bo'lib qoldi? Shu bola beziyon edi, men taniganimda. Beziyon bola edi. Iste'dodida katta yo'qotish lekin. Ha, katta yo'qotish vaqt kelib bilasizlar, lekin men bugun buni aytmayman. Xudo xolasa, iloyat bildirsin Allohim. Shu qizlichsiz kunlaring o'tmaganlaring bo'lsin. Alloh bildirsin bergan ne'matini. Qiymatini bilmasalaring Alloh bildirsin. Men bir san'atkor sifatida aytaman. San'atkorda xor qilganlar Allohim zor qilsin. Mana shu xalqimiz agar san'atni e'zoz qilmasa, bizdagi san'atkor emasin debman. San'atkor sifatida. Su Allohning bergan ne'matini ko'tarib yurgan bir inson sifatida aytaman. Berma Allohim, seni bergan ne'matini xor qilsa, ko'targanim meni aybim bo'lsa seni bergan ne'matingni. Bular bunaqa tilga teskari tushunursa, na Xudodan kelganini bilsa, na bir devonalikni qabul qilsa, na bir boshqalikni qabul qilsa, nima xalq bu? Nima bo'ldi? Kim aytadi menga? Nima biz? Bugun biz o'ta aqllimi bo'ldik? Yo biz hayvoniy hislarimizni parda odam qiyofasida hayvoniy hislarimizni ko'rsatyapmizmi? Men haqorat qilgim kelmayapti, bu bor gapda, o'limni ketidan gapirmadinglar. Duo qatta qoldi. Men ko'pchiliklardan duo kutmayman boshqa. Men shundan keyin bildim. Ulardan duo kutmasligim. Men Allohning ne'matidan boshqa narsaga ishonmayman bundan boshqa. Men dilim og'rigan joyi shu. Qanaq qilib yozish mumkin? Gapirib yozishdimi? Ko'rmadim. Yomonlaganlar ham bo'ldi. O'zini ham kasb, men misol uzoqqa bormayman. O'zini ham kasblari ham. Bunaqa qilardi, andaqa qilardi deb. Men hayron qoldim. Ana o'sha ism bermayman men, ortiq bo'lmay bo'lib ketadi. O'zini eng yaqinlaridan qanaq qilib yozmasa, oddiy muxlislar odamlar ham yozib, naqa rasmini qo'yrasdan. Nima qilib rasmini qo'ymasdan esdan chiqaraylik. Uni qilgan ishlari qoldi-ku. Biz nima uchun yashayapmiz? Hech bir savol bermaymiz bugun o'zimiz. To'g'ri. Shunaqa yashaymizki, shunaqa ishlar qilamizki, xuddi biz o'lmaydigandek. Dunyoga bir shoirlik